Va'da-va'da men 1K bo'lganimda obunachilarimga akkaunt beraman degandim. U akkauntni qaytib olamiz deganim uchun Telegram kanalimda bo'ladi u akkaunt. Telegram kanalimda konkurs qilaman yo YouTube'da jonli efir yoqib, shu bir Erangel lobby qilaman. Erangel lobbyda birinchi o'rinni olganga akkauntni beraman. Telegram kanalimda bo'lishi ham mumkin. Telegram kanalimga o'tib qo'yinglar. Telegram kanalim profil shapkasida bo'ladi. Va bir o'yinni tomosha qiling. O'yin yoqqan bo'lsa, obuna va laykni bosib qo'yinglar. Mani elim, illatim, oyginadak go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Mani elim, g'ururim, jonim qurbon bo'lsin agar mani kamida har dam salomatligi bor, oqibati oxiri takki takkidan odam xotirjam. O'zbegim mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar, devonayu mashoyix, abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Oh, teran koinot sirlarini bilishni istar.